بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله تبارك وتعالى حربر مزيوز توفيق نبيرسن بقون طبكين هدايتمز بقون طبكين شجاعتمز hayotimizni qolganida ham bizni tark etmasligini Robbimiz Alloh haq subhanahu va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Hammamiz Allohga muhtojmiz. Hojatlarimiz o'ziga ma'lum. Bizni nimaiki hojatimiz bo'ladigan bo'lsa, bizga nimaiki yaxshi bo'ladigan bo'lsa, Robbimiz yaxshisini o'zi ato etsin. Inshaalloh bugun Ramazonni deyarli oxiridan oldingi kun 29-chi sanasida hozir bo'lib turibmiz. Musulmon banda oldingi suhbatlarimizda aytganimizdek, Ramazonni savobini olganidan xursand. Lekin Ramazon uni tark etayotganidan xafa. Ramazon tark etishni xohlamaymiz. Qaniydiki, Ramazon biz uchun yil 12 oy bo'lsa, chunki hammamiz Ramazonni fazlini, fayzini ko'rdik, shukuhini ko'rdik. Har yilgimizdan ko'ra bu yil Ramazon boshqacha o'tdi. Bu bizning e'tirofimiz emas. Bu xalqimizning e'tirofi, musulmonlarimizning e'tirofi. Hammalari shu narsada, shu ishtiyoqda bu yil Ramazon boshqacha bo'ldi. Boshqacha ibodat qildik, xotirjam bo'ldik. Alhamdulillah. Bugun bizni qalbimizga ibodat bilan xotirjamlikni bergan Robbimizga Alloh subhanahu va taologa cheksiz hamdlarimiz bo'lsin. Endi ibodatlarimizni davom ettirish o'zi aslida asl maqsad. Musulmon inson bir oy yashamaydi. Musulmon inson bir kun yashamaydi. Musulmon inson ma'lum bir muddatgina musulmon bo'lib, keyin dinni tark qilib qo'ymaydi. Musulmon inson har doim islomda yashaydi. Va islomni buyuqlari bizni har bitta kunimiz uchun bor. Ramazon oyini ro'zasini tutganga yaxshilikni bashorati bo'lsin. Oldimizda Shavvol oyi turibdi. Shavvol oyini ro'zasi va undagi fazillar haqida inshaalloh bugun suhbatlashamiz. Alloh haq subhanahu va taolo Qur'on azimushshanda quyidagicha marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Man jaa bil hasanati falahu 'ashru amsalha. Wa man Sadaqallohu alazim. Alloh subhanahu va taolo aytibdi. Kimda kim bitta yaxshilik bilan keladigan bo'lsa, unga mana shu yaxshiligini evaziga mana shuncha yaxshilikni 10 tasini ajri bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bandasini amalini yaxshi ko'radi. Aslida bizning amalimiz Alloh subhanahu va taoloning mulkiga hech qanaqangi foyda, hech qanaqangi zarar bermaydi. Lekin Alloh bizni yaxshi ko'radi. Alloh bizda amalni ko'rishni yaxshi ko'radi. Muti' Allohga itoat qiluvchi, Allohga sajda qiluvchi, Allohga ruku qiluvchi bandani Robbimiz Alloh haq subhanahu va taolo yaxshi ko'radi. Endi biz bitta dona yaxshilik qilib qo'yamiz, mana shu yaxshiligimizga bizni yaxshi ko'radigan zot 10 ta yaxshilikni va'dasini berdi. Siz qiladigan har bitta amal 10 barobar o'zingizga qaytadi. Bundan oshiq baxt yo'q. Bundan oshiq sharaf yo'q. Alloh subhanahu va taoloning fazli bundan ham keng. Bilamiz, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadisda aytdilar. Demak, 700 barobargacha undan ham ziyod yaxshilikni Alloh subhanahu va taolo beradi. Allohning fazli chegaralanib qolmaydi. Qo'yda oyat karimada Alloh subhanahu va taolo kimda-kim bir yaxshilik bilan kelsa, unga 10 barobar xuddi shuncha yaxshilikni beramiz, savobini beramiz deb marhamat qildi. Va oyatning davomida Alloh aytdi: Kimda-kim agar bir yomonlik qiladigan bo'lsa, u mana shuni o'zinigina topadi xolos. O'shani barobaricha beriladi xolos. Ular zulm ko'rmaydilar. Alloh subhanahu va taolo ularga zulm qilmaydi deb Robbimiz mehribon zot Alloh subhanahu va taolo biz uchun va'dani berdi. Demak, Ramazon oyini tutdik. Har bitta kuniga 10 ta
700 ta undan ham ziyod ajr bor. Shavvol oyini ro'zasini arafasida turibmiz. Uni tutgan bandaga Alloh subhanahu va taoloning huzurida bitmas, tuganmas ajrlar bor. Shu bilan birgalikda har bitta kunini evaziga Robbimiz Alloh subhanahu va taolo 10 kunlik ro'zani ajrini beradi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam hadisni sharhlovchisi, hadisni bizga bayon qiluvchisi, dinni o'rgatuvchi zot Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni hadislariga ham nazar solamiz. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi va sallam qala: Man hamma bi hasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasana wa in 'amilaha kutibat lahu 'ashra wa man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha lam yuktab 'alayhi shay'un wa in 'amilaha kutibat 'alayhi sayyi'atan wahidah. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning qavllari. Kimda kim bir yaxshilikni qasd qilsa, agar shu yaxshilikni qila olmasa, Alloh subhanahu va taolo unga bitta yaxshilikni beradi. Yaxshilikning niyatini qildi musulmon. Uni niyati ham yaxshi. Niyatini o'ziga Alloh taolo shu ishni qildi deb unga ajrni yozadi. Endi banda shu niyatiga yarasha amal qildi. Alloh subhanahu va taolo endi unga 10 ta ajrni yozadi. Banda bir yomonlikni qilishni niyat qildi. Fe'li o'zgarib qoldi. O'zini bandaligini unutib qo'ydi, yomonlik qilib qo'ydi, yoki bo'lmasa yomonlik qilishni niyat qildi. Yomonlikni qasdini qildi, hali uni qilgani yo'q. Endi u mana shu narsani qamada tark qiladigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo mana shu tark qilganini ham unga yaxshilik deb yozadi. Yoki bo'lmasa boshqa rivoyatda, demak, unga yozilmaydi hech narsa. Agar banda yomonlikni qilib qo'yadigan bo'lsa, bitta yomonlikni evaziga Alloh subhanahu va taolo unga bitta yomonlikni yozadi deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Demak, dinimizni fazli, Allohning barakati, Allohning fazli bizga cheksiz kelib turibdi. Bizdan u fazlni olish so'raladi xolos. Inshaalloh, demak, bugun 29-sana bo'lsa, ertaga oxirgi kunimiz. Undan keyin bir kun Shavvol oyini birinchi kuni bizni hayit bayramimiz, hayit kunimiz. Inshaalloh ertangi suhbatimizda bu mavzu atrofida suhbatlashamiz. Endi hayitni ertasi kunidan boshlab ro'zani sog'inib qolgan, Ramazonni qumsagan bandalar Shavvol ro'zasini tutsinlar. Mana bu narsaga bizga chiroyli targ'iblarni, qalbimizni uyg'otadigan, bizni shijoatlantiradigan, g'aflat uyqusidan chiqazadigan suhbatlarni shahrimiz imomlaridan ustoz Jaloliddin domladan eshitamiz. Marhamat. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أزلر منا شرفليك هم مشون أرزق كتلجان مبارك رمضان كلر هم آخر لب آخر لب قلي ابتلر البته بو آين بز يل دوام ده انتخلي إلى كتب اونو كريب كرشي ده جدا هم خرسان بولب بو امكانيتن طولالي چه qo'limizdan kelgancha foydalanishlikka harakat qilib, mana ibodatlarni ado qildik. Kunduzlar ro'zador, kechalari bedor, yaratganda iltijo va qo'limizdan kelgancha atrofimizdagi insonlarga muruvvat, sahovat va ularning ko'ngillarini olishlikka intildik. Mana sanoqli kunlardan so'ng esa biz bu Ramazon oyi bilan xayrlashamiz. Albatta, salaf solihlarimiz bu to'g'risida juda ham ko'p bizga o'g'itlarni aytganlar. Hatto birlari aytadilar: bu Ramazon bir bozordek, mavsumdek gap. Agar undan unumli foydalansangiz, xayr, baraka topib, foyda bilan chiqasiz. Ammo e'tibor qilmasdan biroz beparvo bo'lsangiz, unda mavsum tugaydi-yu, ammo foyda kam bo'ladi degan ekan. Xuddi shunga o'xshagan biz umid qilamiz. Ramazonda biz juda ham katta foydalar bilan chiqyapmiz deb yaratgandan umid qilamiz va janobimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlardek, agar sizlar Ramazonni bir kuni nima ekanligini bilganingizlarda yil 12 oy Ramazon bo'lishligini umid qilardinglar deganlar. Ha, Ramazon mana shunday mo'min musulmonlar uchun juda ham barakotlik, Allohning rahmati, mag'firati yashirilgan oy. Mana shunday oylarni mana qo'limizdan kelgancha haqqini ado qilib, mana xayrlashlik onlariga ham yaqinlashib qoldik. Lekin shunday bo'lsa-da, yana dinimizda mo'min musulmonlarga bu xursandchiligimiz davom ettirish imkoniyatini ham janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir muborak hadislarda marhamat qildilar.
Abu Hurayra radhiyallahu anhu'dan rivoyat qilinadi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kim Ramazon ro'zasini tutib, ketidan Shavvoldan 6 kun ro'zani ergashtirsa, 1 yil ro'zani tutganlik savobini oladi, dedilar. Imom Termiziy rivoyati. Qarang azizlar. Avvalambor biz Ramazondan juda ham katta bir umidlar bilan chiqyapmiz. Va shu bilan birgalikda qarang, dinimizning ulug'ligi, payg'ambar alayhissalom bir muborak hammamizni qalbimizga yana ham xursandchilik kiritadigan bir xush xabarlarini. Agar biz mana shu Ramazon bo'ldi, ro'zasi tugadi deb emas, balkim Ramazondan keyingi oy Shavvol oyida 6 kun ro'zani ergashtiradigan bo'lsak, savobi 1 yil davomida ro'za tutganlik ajrini, savobini, maqomini olishlik imkoniyati bor ekan. Mana shu Ramazon ro'zasidan keyingi Shavvol oyini, ya'ni 6 kun nafr ro'zani ketma-ket tutgan afzalmi yoki bo'lmasa oralatmi degan masalada ulamolarimiz turlicha ixtilof qilganlar. Lekin biz o'sha ixtilofni hammasini aytsak-da, afzalligini ham eslatib qo'ysak o'rinli bo'lar. Avvalgi ulamolarimiz, salaf solihlarimiz oralatib tutsa afzal deyishgan. Ya'ni paydarpay emas, oralatib. Sababi faqatgina Ramazonning ro'zasida paydarpaylik shart qilinadi dedilar. Ammo keyingi xalaf ulamolarimiz esa bu Ramazondan keyingi Shavvol oyini 6 kunlik ro'zasini paydarpay tutsa afzal deganlar. Nima uchun deysa? Chunki bizni quvvatimiz, bizni taqvomiz avvalgi salaf solihlarga o'xshagan mana shu bir oy orasida 6 kunni tutib qo'ya oladigan darajaga yo yetadi yo yetmay qoladi. Shuning uchun Ramazondan keyinoq, ya'ni hayitni o'tkazib oq, mana shu Shavvolni 6 kunini imkon bo'lsa paydarpay, bo'lmasa oralatib bo'lsa ham tutib qo'ysak, juda ham katta ajr bo'ladi. Haqiqatan ham bu narsa ulug'larimizning hayotlaridagi bor haqiqat. Agar o'zimizni ham hayotimizga agar bu narsani bir ozgina tahlil qiladigan bo'lsak, Ramazondan keyin hayit deymiz, undan keyin 3 kun deymiz, undan keyin yana bir narsani bahona qilamiz. Qarabsizki, o'zi bir hafta 10 kun o'tib ketib qoladi. Yana agar payshanba, dushanba tutamiz yoki oydin kechalarda tutamiz desak, yana masalan anchagina kun o'tib qoladi-yu, ammo bir oy Shavvol tugashi mumkin, lekin ba'zi bir kishilarda 6 kun tugamay qoladi. Ana shuning uchun imkon bo'lsa paydarpay tutib qo'yganimiz afzal bo'lishligini ulamolarimiz ta'kidladilar. Shunday ekan, maqsadimiz bir. U ham bo'lsa, bu nafl ibodatdan ko'zlangan maqsad yaratgan Robbimizni albatta rahmatidan, mag'firatidan, buyuk saxovatidan umidvorlik. Va shu bilan birgalikda biz bandamiz. Yaratganni bizga buyurgan farz ibodat bo'lgan Ramazon ro'zasini tutib oq, undan keyin ro'zani tutmasligimiz bu bir ozgina beodoblikka o'xshab ko'rinib qoladi. Ana shuning uchun ham biz ketidan yana ro'zalarni ergashtirsak va albatta bu biz uchun fazilat va bu ro'zalarimizga beradigan yaratganimizning savobini qarang, 1 yil ro'za tutganlik ajriga savobiga ega bo'lamiz. Ulamolarimiz aytadilar, bu qanday bo'ladi? Bu Ramazon oyi bir oy bo'lsa, unga 6 kun qo'shsak, uni eng kamida 10 barobar ajr bo'ladi bir savobga. Agar shunga barobar qiladigan bo'lsak, 360 kun bo'ladi. Demak, bu 1 yilni sanog'i. Albatta, 1 yil ro'za tutganni ajri bo'ladi degan tahlillarni ham aytganlar. Bizning umidimiz esa Rasulimizning tavsiyalari va albatta o'sha tavsiyadagi Allohning marhamatida. Zero bu kunlardagi ro'zalarimizdan maqsad nima edi? Allohga taqvo hosil qilishlik edi, sabr, bardosh, qanoatni malakasini oshirishlik edi va mana shu Ramazon ro'zasidan maqsadimiz yana nima edi? O'zimizni ba'zi bir gunohlardan, ayniqsa til ofatlardan, yolg'ondan, g'iybatdan, keraksiz so'zlardan o'zimizni tiyishlik edi va albatta mana shu yil davomida davom etishligi biz uchun fazilat bo'ladi va albatta Ramazonning fayzida ham mana shu narsa o'zini iforini ko'rsatib turadi. Bu esa keyingi oy Shavvol oyida davom etishligi esa biz uchun yana ham mana shu malakamizga ko'nikma hosil qilishligimizga katta maktab vazifasini bajaradi. Shunday ekan, Alloh taboraka va taolo hammalarimizga mana umid bilan tutgan ro'zalarimizga fayz bo'ladigan,
o'sha fayziga fayz qo'shadigan Shavvol oyida 6 kun ro'zasini ham inshaalloh tutib, Allohning fayziga, barakasiga ega bo'lishligimizda yaratgan Allohning o'zi quvvat va ilhom ato qilsin va hammalarimizni ham yil davomida roza tutuvchi fazilatga ega bo'lishligimizni va qo'limizdan kelsa qolgan oylarda xuddi janobimizning odatlariga muvofiq dushanba, payshanba va oydin kechalarda roza tutib, yaratgan egamizning fayziga, barakotiga va o'zimizni inshaalloh Xudoning huzurida alohida bir maqom topishimizga sabab bo'ladigan nafil ibodatlarimizni ko'paytirishligimizga Alloh taolay va taolo o'zi kuch-quvvat va g'ayrat ato qilsin va hammalarimizni ham umid bilan tutayotgan ro'zalarimiz, qilayotgan xayr-sahovat va yaxshi amallarimizni o'zi dargohida husni qabul eylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taboraka va taolo xatiblarimizni, voizlarimizni qalblardan chiqayotgan narsa bizni ham qalbimizga borishligini o'zi muvaffaq qilsin. Inshaalloh Shavvol oyidan ham nasibamizni unutmasligimizni o'zi muvaffaq qilsin. Demak, odatimizni bugun ham tark qilmaymiz. Ramazon oyini har bir kunida bo'lib o'tgan tarixiy voqealarni bir-birlarimizga ulashayotgan edik. Bugun 29-chi Ramazon kunidagi tarixiy voqeaga nazar solamiz. Ramazonning 29-chi kunida Milodiy 711 yil 19-chi yilda Hijriy 92-chi yili Andalusdagi Lakka daryosi vodiysida Tariq ibn Ziyod rahimahulloh boshchiligidagi musulmonlar va Lazarek boshchiligidagi gotlar o'rtasida shazuna jangi bo'ldi. 8 kun davom etgan jang musulmonlar g'alabasi bilan yakunlandi. Bu janglar natijasida Andalus fathiga keng yo'l ochildi. Musulmon insonni holati ajib. Allah subhanahu va taolo unga mukammal yaxshilikni berdi. Unga yaxshilik yetadi, Alloh subhanahu va taologa hamd aytadi. Ajr oladi. Unga yomonlik yetadi, banda sabr qiladi, ajr oladi. Musulmonni har bir qadam bosishida ajr bor. Musulmonni har bir harakatida ajr bor. Hattoki o'zini shahvatini qondirishda ham Alloh subhanahu va taolo unga ajrni qo'ydi. Unga ajrni yozadi. Inshaalloh mana shunday Allohni xayrotida, Allohning barakotida limmolim hayotini kechiradigan haqiqiy solihlar, haqiqiy mu'minlardan bo'lishligimizni, har bir suhbat, har bir dinni xabari biz uchun foydali bo'lishligini Robbimiz Alloh taboraka va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Musulmon mundarijasi hayotimizni ko'makchisi bo'lishligini Robbimiz Alloh taolo o'zi muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.